Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Informatika va axborot texnologiyalari fani ustozlarimiz uchun kuzgi attestatsiyaga tayyorgarlik ko'rish maqsadida Zarif Nozimbekning maxsus boti nomli Telegram botni ishga tushirdik. Ushbu oldin ham biz Telegram botni ishga tushirgandik o'tgan bahorgi attestatsiyaga tayyorgarlik ko'rish uchun. Endi bu botimizdan ya'ni oldingisidan farqli bir nechta tomonlar bor. Biz birinchi botga ulanishimiz uchun mana bu yerda keltirilgan mana Telegram manzil ustozlar uchun yordam, ya'ni ustozlar tagchizib uchun tagchizib yordam. Telegram manzilga murojaat qiladigan bo'lsak, ustozimiz Bektosh Hasanov bizga maxsus kod parol beradilar. Shu parol orqali biz botga ulanamiz va ulangandan so'ng bizga quyidagi oyna hosil bo'ladi. Mana bu yerda mana 2024 bahor, 2024 kuz, ya'ni bahorgi bu o'tgan. Demak, bizda o'sha jarayonlar bu yerda keltirilgan, ya'ni oldingi botni ham bazasi saqlanib qolingan. Ya'ni o'sha testlar bandi, demak, o'sha demak bizga videolar hammasi, diagnostika testlari, onlayn repetitsiya hammasi bu yerda saqlanib qolgan. Ya'ni bu biz kirib bemalol bu yerdan oldingi bazalarda ishlashimiz mumkin. Va shuning bilan birgalikda bizga mana bu yerda yangi, ya'ni 2024 kuzgi degan tugmaga agar tanlaydigan bo'lsak, mana bu yerda mana 5 ta bo'lim bizga ochildi va biz buni yana to'ldirib boramiz. Har biz demak haftada mana bu bo'limlarni qo'shib boramiz. Va birinchi bo'limga kiradigan bo'lsak, mana oldingi botimizdan farqli tomoni buni biz test bajarardik, videolar alohida edi. Bunda endi biz test bajaramiz, to'g'ri yoki noto'g'riligini aytadi va shu demak testning ishlanish video darsi kelib chiqadi. Masalan, ixtiyoriy biror javob belgilaymiz, masalan B. Mana noto'g'ri, to'g'ri variant A deb bizga mana shuning ishlanish yo'lini video darsini keltirib qo'yyapti. Va pastdan keyingi savol chiqadi. Xuddi shunday biz keyingi bo'limlarda ham mana masalan 5-chi bo'limga kiradigan bo'lsak, mana bizga bu yerda yana farqli tomoni bizda mavzulashtirilgan. Ya'ni mana bu yerdagi bo'limlar bizda mavzulashtirilgan. Masalan, birinchisi Access SQL, xuddi shunday bizda keyingisi masalan HTML, CSS, Word, Excel, PowerPoint va hokazo har biri bo'limlar mavzulashtirilgan savollar. Mana yoki kodlash mavzular, sanoq sistemalar hammasi keltirilgan. Mana bu yerda masalan birortasini tanlaydigan bo'lsak, C javob masalan. To'g'ri deyapti va yechilish videosini keltirib beryapti. Mana biz. Va keyingi savolni o'qiyapti. Keyingi savolni ham belgilaymiz. Xato mana demak A javob to'g'ri ekan, bizga o'shani yechilish yo'lini, xuddi shu testni yechilish yo'lini keltirib beradi. Ya'ni bu qulaylik tomoni ustozlarimiz uchun mana shu video demak testni ishlanish usuli qandayligini shu yerni o'zidan, ya'ni boshqa tugmani bosmasdan shu yerni o'zidan ko'rishlari mumkin.